Assalomu alaykum qizlar, bugun men sizlarga chiroyli qizdan juda ham chiroyli qiz bo'lish sirini o'rgataman. Buning uchun bizga kerak bo'ladi lab uchun balzam. Bu nimaga kerak oxirrog'ida aytaman. Yana bizga kerak baza. Bazamiz bo'lmasa, so'zsiz ashni krem. U ham bo'lmasa malachka. Agar bu ham bo'lmasa, oddiy uvlashnayshi krem kerak bo'ladi. Lekin har doim tonalining tagida nimadir suringlar. Baza biz uchun poralarni yopish uchun kerak. Tonalining zarardan yuzni himoyalaydi. Tonal qanday tekis yotqizib beradi. Mana bazam sur bo'ldim endi. Quru tonalni, yog'li tonalni, yuzim aralash ko'rib bo'lgani uchun quru tonalni matviy tonalkaga maslini tonalkani aralashtirib suraman. Ham yuzim yog'lagan bo'lib ketmaydi, qurib ham ketmaydi. Yaxshi qattim kestichkani olasizlar. Yuzga surishni boshlaymiz. Manda 2 xil tonalni, bitta soch, bitta to'q aralashgan uchun normalli ton hosil bo'ldi. Mana yuzimga tushdi. Qorayib ham ketmadim, qorayib ham ketmadim, ko'rdinglarmi? Endi men kamerani to'xtatib, ro'mollarimni yechib, yaxshilab surib olaman, chunki ro'mol bilan tonalni surish qiyinroq. Mana bo'ldi. Endi kubkamizni xollab, yuzga yotqizib olamiz tonalkani sponj bilan. Keyingi qiladigan ishimiz qoshimizni bo'yimiz. Jigaring tendi qoshim bo'yiman. O'zining formasiga qarab bo'yishlar qo'shinglarni. Mana bunisi ham bo'ldi. Keyingi qiladigan ishimiz bu ko'zimizni ustini bo'yashni aytib o'taman. Bizga teng kerak bo'ladi. Menda mana shu palitram bor. Bu palitra juda ham eski bo'lsa ham, lekin men yaxshi ko'rgan rangi bor. Birinchi bo'lib oq rangda ko'z ustini bo'yab chiqamiz. Bunda qanaqa teng sursak ham oq chiroyli rang berib turadi. Qoshimizdan o'sgan joylar bilinmaydi. Keyin jigaringni oldim. Mana shu tochkaga surasizlar faqat jigaring rangini. Qoshdagi bilan ko'zni boshiga tegib ketilmaydi. Faqat jigaring bilan shu tochkalarni yaxshilab rastushovka qilib, ya'ni tenni yoyib bo'yab chiqasizlar. Bo'yayotganda rosa ham akkuratni ishlanglar. Hamma tenda har doim bitta bo'lsa ham yaltiroq ten rangi bo'ladi. Mana menda o'sha yaltiroq bor. Boyagi oq joyimizga yana yaxshilab oq rang berdik. Shuda ustidan highlighter surish uchun. Highlighterni mana bunaqa qattim kestichkada surasizlar. Rastushovka qilinadigan kest bo'lmaydi. Mana shu qattim kestichkada mana shu tochkaga surib chiqamiz. Shuda tush surganimizda ko'zimizdan effekti chiroyli ko'rinishi uchun. Yana o'sha kestichkada o'sha highlighterli tenimizni mana shu qoshimizdan tagiga suramiz. U qoshimizdan o'sgan joyini bekitadi. Ham yaltiroq bo'lib turadi o'zi odamini. Ko'rdinglarmi? Ko'zimiz bo'yab bo'ldik. Endi tush suramiz. Mana bu kabaret tushi. Bu qo'limda qolmagan oddiy ichidagi tush. Bu tush bilan qoshimizni ko'taramiz, ya'ni taralganday effekt qilib ko'rsatadi. Buni ham o'zini surilish usuli bor. Buning uchun biz ichida qolmagan tushimizdan kesichkasini olamiz, qoshimizni chimiramiz. Qoshlar bo'sh turishi kerak. Oldiga qarab tarab, sekin tepaga ko'taramiz. Faqat akkuratni qilib bo'yinglar. Kimligadir qalinroq qilib ko'targan, kimligadir nomiga yoqadi. Mana ko'tardik. Qo'shish taralganda bo'lib turadi. Endi podvodka. Bu qo'limdagi kabaret podvodka. Mana mana shunaqa chizadi. Juda ham fantastoyki. Endi podvodka chizib olamiz, chiroyli liniya qilib. Bo'ldi. Mana qaranglar, qo'limda hali ham turibdi, uchib ketmaydi. Rosa ham fantastoyki, zo'r podvodka. Flomaster kimgadir flomaster ishlatish osonroq. Qo'limdagi Liliki koreyski kontur. Endi sekin labimizning chetidagi konturini chizib olamiz. Faqat chizig'idan chetga chiqib ketmanglar. Bu juda ham xunuk ko'rinadi. O'zini chizig'i bilan bo'yisizlar. Sal nomiga botox effekt qilib bersanglar ham bo'ladi. Mana bo'ldi. Boyaga boshida surgan balzamimiz labni uvlajnit qiladi, hamma shu konturlarni tekis surilishiga yordam beradi. Bu esa shimmer. Bu shimmer labga blesk beruvchi pomada. Oddiy blesk surilsa ham bo'ladi. Mana kontur bilan aralashib labda bitta rang hosil bo'ldi. Mana labimizni ham bo'yab bo'ldim. Makyajimiz tugadi. Agar e'tibor bergan bo'lsangizlar, bu videoda hammamizning uyimizdagi bor kosmetika mahsulotlaridan foydalandim. Hech qanaqa ko'pchilikda topilmaydigan makyaj qotiradigan sprey yoki jetkey highlighter yoki fiksatorlardan foydalanmadim. Fiksator o'rniga ichida qolmagan tushdan makyaj qilib ko'rsatib berdim. Makyaj tayyor bo'ldi.